Murod aka. Xo'p. Sizni tanishlar ko'p-ku. Bayram kunlariga uyga bitta yaxshi televizor bilan bitta kir mashinani narxlari cho'tki bitta aka topaylik aka. Kim bor sizda? Ukam tanish kerak emas. Kakras 26, 27, 28-mart kunlari Baxmal ishonch savdo do'konlarida bayram munosabati bilan 60% gacha narxlar skidkada ukam. Ichkari kiring, qisqaroq tushuntirishadi. Assalomu alaykum, ishonch savdo do'konining qadrli mijozlari. Siz aziz mijozlarni o'ylagan holda yana bir arzon narxli festivaliga start berdik. Ushbu festivalimiz 26, 27 va 28-mart kunlari bo'lib o'tadi. Ushbu arzon narxli festivalimiz doirasida sizlar ro'zg'oringizga kerak bo'ladigan keng assortimentdagi mahsulotlarimizni 60% chegirma bilan xarid qilishlaringiz mumkin. Qalay ukam, yoqdimi narxlar hammasi? Narxlar yoqdi aka. Mana bu televizorni olamiz. Erta jahon chempionatini ham shunda ko'ramiz aka. Zo'r ekan. Kakrasda zo'rda mazza ko'rishga. Narxlari ham zo'r ekan aka. Zo'rmi ekan? U bilan bu kir mashinani olamiz. Ayollar ham xursand bo'lsin shu Ha, shunday. Zo'r qilsam bo'ldi. Barchangizni ishonch do'konlari tarmog'i Baxmal filialida kutib qolamiz. Ishonch doim sizga eng yaxshisini izladi.